Qo'limda mejigar pulti, Nexia bir ichida o'tiribman. Do'stim, qilolmaysan deb ozgina shubha bildirganday bo'lganmiding? Ha, yaxshi. Qani, bitta ishlatib ko'r, qani. Ishlatib ko'raylikchi. Алиса, запусти двигатель. Mana, qulf ochilgan, mana qo'limda. Окей, поехали. Xavfsizlik kamarini taqing. GPS tizimi. Yaxshi. Jarayondamiz, akalar, xudo xohlasa. Mana, hozir zavod qilish funksiyasini ishlat. Отключи двигатель. Окей, поехали. O'chdi. Ertaga soat 8da men hech narsa demasam ham o'zi shunday ishlaydigan и o'zi boyagidek yurib, misol uchun, 5 minutmi, 3 minutmi qizib o'chadigan funksiya qilsa ham bo'ladimi? Bo'ladi. Bemalol soatga to'g'irlab, o'sha ertalab zavod qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytiga 10 minut, 5 minut qilib qo'yib qo'ysa bo'ladi. Hammasi. Pechkalarni ham qo'shsang bo'ladi. Pechkalarni ham qo'shib qo'ysa bo'ladi. Endi buyog'ini Kuzatib boring.